14-chi restyling varianti, olti xil rangda sotuvda mavjud mashinamiz. Kelish pastavkasi to'liq boshlandi, aka. Bu komplektatsiyadagi mashinalardagi bor narsalar mavjud hammasi mashinamiz. Yo'q, yo'q. Mashinamiz keyin eng birinchi o'rinda, aka. Boshqa mashinalarga qaraganda, aka, hamyonbobligi bilan yutamiz, aka. Oylik to'lovi, aka, 6 million 700 ming so'm, 5,5 million so'm bilan, aka, oylik to'lovi hamyonbob qilib, hozirgi aholini oylik mablag'idan kelib chiqib, aka, o'sha grafikda chiqarib sotuvga berishimiz mumkin, aka. Narxlari arzon, aka, bu. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Uzdrive Admin Islomjon. Aziz do'stlar, premium klassdagi havola avtomashinalarni ma'lumotini beringan obunachilarimiz uchun yetib kelganmiz. Birin ketim ma'lumot beramiz. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podelingizga qilib yuboring. Videomizni boshladik. Dinamarka ishqibozlariga do'stlar, havola avtomashinalar birin ketim ma'lumotini berishga harakat qilamiz. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podelingizga qilib yuboring. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Tinchmisiz? Ahmad, o'z yaxshimisiz? Xudoga shukr, Ahmad. Yangi li mashinamiz aka, restyling variant. Vit qaraylar, Julio 2024-yil aka. Gap yo'q, bu avtomashinaga bitta baho beringlar. Neya 5-ni ko'rinish to'g'risi qaysi modelga o'xshatyapman? Kommentariyaga qoldiringlar, to'g'ri bo'lsa like bosib qo'yaman. Kommentariyalaringizga do'stlar, gap yo'q. Xo'p, bu avtomashinada to'g'risida to'liqroq ma'lumot bersangiz. Aka, Julio avtomobilimiz aka, 2024-yil. Restyling varianti, olti xil rangda sotuvda mavjud mashinamiz. Kelish pastavkasi to'liq boshlandi, aka. O'tgan haftadan yangilangan versiyasi, aka. Yangilangan versiyasida narxi o'sha narxda qolgan, qo'shimcha opsiyalar qo'shilgan mashinamizga. Oldida ham slipozona 360 kamera, LED svetodiod faralar, aka, 360 kamera, avtostop, полоса удержания, адаптивный круиз контроль, aka, avtoparkovka mavjud. Shopirsiz ham yuraveradi avtomashina. Mashina shopirsiz ham yuraveradi, aka. Yo'q, yo'q. Beskuluchoy dostup avtomashinamizda. Beskuluchoy dostup, aka, salonimiz, aka, rangga qarab zakaz bo'yicha salon rangi kelaveradi, aka. Qizil rangda bu klientimiz zakaz qilgan rangda kelgan mashina, aka, qizil rangda kelgan. Ichiga saloniga keladigan bo'lsa, aka, salon qismimizda, aka. Abduv sideniya qo'shilgan yangi restyling variantida. Polni sideniyalarimiz elektroprivodda, aka, elektroprivod, head-up display, обогрев лобового стекла, aka. Keyin video registratorimiz o'ziniki mavjud, aka. Fleshka bilan video registratori o'ziniki, aka. Keyin opsiyalari monitorda minimalizatsiya qilingan, aka. Keyin bezprovodnoy telefon zaryadniki, aka. Hozirgi paytdagi eng full komplektatsiyadagi mashinalardagi bor narsalar mavjud hammasi mashinamizda. Gap yo'q. Mashinamiz keyin eng birinchi o'rinda, aka. Boshqa mashinalarga qaraganda, aka, hamyonbobligi bilan yutamiz, aka. Inshaalloh. Hamyonbob. Orqalarda, aka, обогрев задних сидений, aka. Orqa qismi keng. O'tirib ko'rsatsam, siljiydimi shunda? Bo'ladigan bo'lsa, gradusi yotadi, aka. Gradusi yotadi. Deflektorlar mavjud, aka. Telefonni zaryadka qilish qismlari mavjud, aka. Gap yo'q. Mashinalar ham bitta bo'ladi. Teva qismimizda, aka, освещениямиз бор, кейин полный панорама, aka. Gap yo'q. Mana orqa stoplaydigan bitta baho berib beringlar, sensor datchik avtomashinamizda. Oldi orqa sensorli datchiklarimiz mavjud. Avtostop. Avtostopda ishlaydi mashinamiz. Hozir shunda avtomashina orqaga yurayotganda ham agar mabodo biror narsa chiqib qolsa to'xtaydi. Prepassiya bo'lsa to'xtaydi mashina avtomatik, aka. Trabyonlarimiz mana, aka. Rejimlarimiz, aka. Bu dakatkami balonimiz? Dakatka balonda, aka. Palna razmerni dakatka. Razmeri bir xildi. Diska balonimiz bilan, aka. Ingichka bo'lsa ekan bir xil ekan bo'lsa, faqat dakatka balon. Ya'ni jaydar qilib aytadigan bo'lsak, Qo'qon diska degan. Ha, jaydar qilib aytadigan bo'lsak. Xo'p. Bu avtomashinamizga necha pul bilan olib chiqsak bo'ladi? Yo, oylik to'lovini gaplashaylik, o'sha oylik to'lovi, aka, 6 million 700 ming so'm, 5,5 million so'm bilan, aka, oylik to'lovi hamyonbob qilib, hozirgi aholini oylik mablag'idan kelib chiqib, aka, o'sha grafikda chiqarib sotuvga berishimiz mumkin, aka. Narxlari arzon, aka, bu 3 ta pozitsiyada, aka. Aha, narx qanaqa hozir? Birinchi pozitsiyasi 269 million 900 000, aka. Aha. 269 million 900 000, aka. Grubiy 21 ming dollarga to'g'ri keladi. Dollarga ursak, lekin bu funksiyalardagi, aka, bu komplektatsiyadagi mashinalar
26000, 27000 orasida yuradi bozorda. Boshqa modellarga qaraganda, boshqa nimani, mashinalarga. Misol uchun Kia'larga solishtiradigan bo'lsak, brendlariga. 28, 29 ga yuradigan komplektatsiya bilan bir xillari bizda shu 21000 M6 Julio modellarimizdagi 21000, 19000 bilan naqd pulga ham xarid qilishsa bo'ladi. Hozir shunda somga aytadigan bo'lsak 319.900 bo'lyapti. Bu avtomobil. Bu endi full komplektatsiyasi. Aka, bunda yo'q narsani o'zi yo'q. Bu full komplektatsiyasi, aka, shu bunaqa komplektatsiyadagi mashinalar 30 mingdan oshiq. Boshqa modellarda, boshqa nimalarda, brendlarda 30 mingdan oshiq. Bizda o'sha 24 mingdan 25 minggacha to'g'ri kelyapti. Full, eng full komplektatsiyasi mashina. Gap yo'q. Bizga yana ham byudjetni arzonini ko'rsating aka. Arzoni aka mana. Aka, hozirgi paytdagi katta krossoverlar ichida ham kattaligi bilan ajralib turadi. Gabariti juda ham katta aka mashinani. Gabariti katta, orqa nezavisiy podveska bilan aka, polning yumshoqligi zo'r mashinani. I eng qiziq joyi aka, bular aka 19 ming dollar bilan xarid qilishingiz mumkin. Va, 19 ming dollar naqd pulga. Qanaqadir naqd pulga bo'lsa, chegirmalar ham bormi? Chegirmalar uji chegirma bilan chiqqanmizda aka. Oldindan narxi qimmat bo'lgan, hozirgi chegirmali hisobda sotyapmiz aka. Chegirmali hisobda sotyapmiz 242 million 900 ming so'mdan aka. Ha, narxi. Tushunarli. Beskulchoy do'stup. Beskulchoy do'stup aka, cruise control aka, monitor, zadniy vid parkovka datchiklari bor aka, abagrev sideniya bor aka. Hozirgi paytdagi shu hamyonbop mashinalardagi bor opsiyalar hammasi bor mashinamizda. Gap yo'q, tepa qismlariga bitta baho beriladi. Luklari mavjud aka, yumshoqligi zo'r mashina. Kelib, mana masalan salonimizga test drive'imiz bor. Har bir kelgan mijoz bemalol test drive qilib mashinani yumshoqligini, kengligini aka. Oilaviy qisqasi, oilaviy krossover aka. Gap yo'q, 5 kishilik ekan do'stlar, to'g'rimi? 5 o'rindiqli aka, mana bagajliklari ham aka 550 litr abiyo. Juda keng bagaj. I, bitta narsani ham aytib o'tib ketardim do'stlar. Mana bagaj qismiga bitta baho berasiz. Ya'ni bu mashinadan boshqa viloyatlarda yo'q. To'g'rimi? Yo'q. Naliçida, naliçida sizlarda bor. Naliçida bor aka bizda. Kimda kim qiziqsa, sizlarga kelib olib ketaverasiz. Chunki M6 talab ko'pligini hisobiga faqat kelish pastavkasi bilan shartnoma qilinadi-da. Bizda hozirgi paytda M6larimiz mavjud. Aka, kelgan klientga o'sha 2 soat muddatda maksimalni, shu 3 soat, 4 soat muddatda mashinani o'zi bilan minib chiqib ketaveradi. Aka, naliçiyada M6 bor, chunki bunga talab ko'p. Juda talab ko'pligini hisobiga o'sha kelish pastavkasi bir oy, bir hafta ichida bo'lardi. Hozir bizda Farg'onada bor naliçiyada. Gap yo'q. Navbatdagi avtomashinamiz Haval, Dargo. Navbatdagi avtomashinamiz aka Dargo. Hozirgi paytdagi eng vnedorojnik bilan krossoverni o'rtasidagi eng brendovi bo'lib turgan mashina. Lekin mashina vid ichi prosta bomba, qorasi sotilib ketdi-da buni. Qorasi sotildi aka, oqi bor. Lekin bori qorasi ham niya bishni, bu ham o'ziga yarasha navorot qilsalar, yana ham oldiga qo'ssalar mashina haqiqatan boshqa dunyo bo'ladi. 360 bor. Beskuluvchi uy do'stu. Wow, wow, wow. Masalan, sideniyadan tortib aka, har bir komplektatsiyada hozirgi paytda shu 700 million, 800 million atrofidagi sotilayotgan mashinalar bilan aka raqobatlashaveradi mashina. Chunki aka, ichidagi komplektatsiyada yo'q narsani o'zi yo'q. Lekin men bor-boricha ko'rsatib bera olmayapman, do'stlar. Lekin buni ichiga kelib, o'tirib borib, ko'p gap bilan aytish to'g'risi aqlimga sig'mayapti. Lekin kelib ko'ringlar mashina. Niya bishni aparat bo'lganda ham gap yo'q. Bitta ayniqsa u zamishmi nimadirlar qilinganda xullas. Gap yo'q. Kelinglar test drive qilib ko'rsak bo'laveradi. Test drive qilamiz aka, test drive'imizda mashinalarimiz bor aka. Gap yo'q. Mana bagaj qismlari. Bu elektroprivodda aka mashina. Bag'da aka, o'zini diskasi bilan bir xil aka. Yemetda anda sabuferi bor ekan do'stlar. Sabufer bor aka. Birorta oilaviy birorta joyga chiqqanizda aka, endi projektor, boshqa narsa ulaganda aka 220 volt rezetkalarigacha mashinada bor aka. Va, chiqarib beradi 220. Chiqarib beradi aka, 200 invertori bor aka. Gap yo'q. Buni narxi qanaqa? Aka, narxi ikkita pozitsiyada hozir sotuvda mavjud mashinamiz aka, 400 million aka, 400 30 million so'mdan aka, full komplektatsiyasi bilan aka,
Prestij komplektatsiyasi mavjud aka mashina. E naliciyada bor bizda mashina. Xolasa bu avtomashinamizga xullas bemalol telefon qilib qo'shimcha ma'lumotlar ham olishlaring mumkin do'stlar. Imkon qadar sizlarga nima san bo'ladi? Bor-boricha aytishga harakat qilyapman. Aka, bunga kelsak aka H6 modelimiz. Aka H6 eng brutalni hozirgi paytda krossoverlardan eng solidni vidli aka H6. Brendovi bo'lib turgan mashinamiz aka. Ya'ni qay market etgani? Ha, zo'r ketayotgani aka, chunki bunga talab ko'p. Bu mashina o'zini hozir konkurentlarini hisobidagi komplektatsiya tomonlama ham, narx tomonlama ham, aka, vidni proporsiyasi tomonlama ham faqat yutib chiqadigan mashina aka. Necha yil garantiya berasizlar bu mashinalarga? Aka, 150 ming probeg. Aha. 5 yilga garantiya beramiz. Servis o'zimizda, ofitsialni dilerskiy center aka Farg'onadagi. Oho. Ha, bo'lsa. U muammosiz aka, ko'rigi aka, o'sha zamina masla, hamma yo'q aka, servisimizda mavjud aka, mashina polni diagnostika qilib turamiz aka. Yap yo'q. Bu qaraylar do'stlar. Ayniqsa bu yerda bu aka o'xshatib olibman. Ikkinchi komplektatsiyasidagi mashinada aka, bu full komplektatsiyasidagi mashina emas. Full komplektatsiyasidagida aka HUD-UP display, abduv sidenie, polosa udержания, adaptivni kruiz kontrol, avtostop hamma yo'q bor. Lekin ana nima san bo'ladi? Bu mashinani bitta tomoni meni qarashlarimga to'g'ri kelar ekan. Sababi hozir sidenani yana ham pasaytirsam mani qarashimga to'g'ri keladi. Ha, eng pastida ekan do'stlar. Mana endi suyab olib, rolni pastga tushirib olib, vizualizatsiya aka zo'r ko'rinadi mashinadan. Aka, mana oldini tumshuqni bezovta qilmasligi, aka, polni 360 kamera aka sizga polni udostva beradi mashina aka. Yo'q, orqada ham sidenalarimiz isirkan do'stlar. Abagrev sideni aka. Buni full komplektatsiyasi bilan aka bu prestij komplektatsiyadagi razlisi unaqa katta emas. Narx tafovuti ham kam. Ha, tushunarli. O'rtasidagi. Mana zapaskamiz. Aviatsionniy diskka tushuna bo'ladimi? Xo'p. Mana. Yo'q. Aviatsionniy dim. Dakatga uzr. Aviatsionniy yo'lpan dakatga balonimiz. Shunaqa razmerda bu ham balonimiz zapaskamiz. Xo'p. Narxini qanaqa dedingiz buni? Narxi aka, birinchi komplektatsiyasidan boshlab aka 324 million 900 ming so'm aka narxi. Keyin bag'iga aka 5 ta komplektatsiyasidan mavjud, full komplektatsiyasi bilan 389 million bilan tugaydi mashina. 389 millionga eng full komplektatsiyasini olasiz. Gap yo'q. Xullas do'stlar, bemalol telefon qilib qo'shimcha ma'lumotlar ham olishlaringiz mumkin. Xudo xolasa mani nomimdan kelsalar ham qanaqadir bonuslar qilib berasizlar. Xudo xolasa aka, qo'shimchalar qo'shib beramiz. Aka, servis tomonlama aka, birorta bonus qilib beramiz. Aka, sotuvchilarimizga xudo xolasa. Ana do'stlar, eshitdinglarmi? Qo'shimcha ma'lumotlar uchun pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, yetmaganiga jindek qilib, o'sha qo'lidan kelgancha mani nomimdan kelsa, bonuslar ham qilib berishar ekan do'stlar. Imkon qadar to'liq informatsiya berdik. Sizga ham kattakon rahmat. Aka, Alloh razi bo'lsin aka. Charchamang. Sog' bo'linglar aka. Inshaalloh. Ko'rganda ko'rishguncha omon bo'linglar do'stlar.